Meksikada Facebook orqali qotillikka yollangan 14 yoshdagi o'smir qo'lga olindi. Politsiyaning ma'lumotiga ko'ra, unga jinoyatni amalga oshirish uchun 2000 dollarga yaqin mablag' taklif qilingan. U ko'rsatilgan manzilga borib, giyohvand modda sotish ishlari bilan shug'ullangan guruhdan qurol oladi. Shundan so'ng aytilgan kishini o'ldiradi va ko'p o'tmay politsiya tomonidan qo'lga olinadi. Meksikada giyohvand moddalar bilan shug'ullangan jinoiy guruhlar ko'pincha yosh o'smir bolalarni qotillikka yollashadi. Sababi ularga jazo muddati oz beriladi. Bu vaqtgacha 2010 yili ham 14 yoshdagi bola 4 marta qotillikda ayblanib qo'lga olingan edi. Hozirda qo'lga olingan o'smir qilgan jinoyatini tan oldi. Afg'onistonda Taliban harakatining jangarilari Gilmand provinsiyasining chegarachilariga hujum qildi. Hukumat vakillarining ma'lumotiga ko'ra, otishmada 30 ga yaqin chegarachi halok bo'lib, 8 nafar asirga tushgan. Keyinchalik asirga tushgan xodimlar ham o'ldirilgani ma'lum bo'ldi. Jangarilar guruhidan halok bo'lganlar va jarohat olganlar to'g'risida aniq ma'lumot berilmadi. Jangarilar bilan bo'lgan olishuv 3 kun davom etgan. AQSh hukumati Boko Haram terrorchilar guruhiga qarshi kurashish uchun Kamerunga 300 nafar askarlarni yuboradi. Davlat rahbarining ta'kidlashicha, hozirda 100 ga yaqin kuch tizimlari Afrika hududida. Qolgan guruhlar esa yaqin kunlarda yuborilishini bildirdi. Boko Haram guruhi Nigeriyada tashkil topgan, biroq tez orada chet davlatlarga ham tarqalgan. Joriy yilning mart oyidan boshlab mazkur guruh Islom davlati jangarilar guruhi bilan birlashgani ma'lum qilingan.